Bugün Zorta ve Telekanalda yürekten yapramız korsatori inabattaki sonu. Halkımızda yaşı yap var. Birini korup fikir kıl, mini korup şükür kıl deyişadi. Bugün mehmonlarımızdan korup fikir ve şükür kılış bu sizge havalı. Şudayken bugün biz taklif kılmakçı bölgen kahramanlarımız, mehmonlarımız aynen içtimai tarmak orkali cüdeyem maşhur bölgen, cüdeyem tanıklı bölgen insanlar. Demek ular hazırlıklı zamanavi til bilan aytganda vayinchilar deyişadi. Ha, vayinchilar ular içtimai tarmak orkali özlerini bir şirali çıkışlarını suratke alıp takdim etişadi yurtdaşlarımızga. Mazali, matrasali ve bazen bemazalari ham bor. Buni inkor qilib bo'lmaydi. Chunki besh qo'limiz baravar emas. Shunday ekan, bugun biz aynan mana shu ijtimoiy tarmoq orqali ko'pchilikka yaxshilikni targ'ib qilish niyatida bo'lgan vayinchilarni taklif qilganmiz. Demak, birinchi qahramonimiz aynan bizning kanalda, Zo'rtov telekanalda ijod qiladigan ajoyib blogger vayinchi deb bemalatishimiz mumkin. Ya'ni Bahromjon Erkaboyev taklif etamiz. Marhamat. Juda erkak yigit. Aleykümselam. Keling Bahrom. Keling. Xush kelibsiz Bahrom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bilamiz vayinchilarda tadbirlar ko'p bo'ladi. Sababi aynan biron bir do'kon ochilishimi, biron bir haligi joy ochilishiga taklif etishadi. Chunki sizlarni o'sha ijtimoiy tarmoqda sizlarni kuzatadiganlar ko'p. O'shani hisobiga taklif qilishadi, to'g'rimi? Endi keling, shartda bo'ladigan ishni gapira qolaylik. Nechta puliga borasizlar unaqa joyga? Siz shu ko'rsatuvdan necha pul olasiz? Men arzimagan pul olaman, lekin sizlar chalay emas-da. Biz ham arzimagan. Bo'lmagan gap. Ishtirok ham boraveramiz. Shu gapingiz gapi, mana mana shu gapni ijtimoiy tarmoq orqali tarqatamiz. Bo'ldi, boramiz. Yo'q, agar o'zimizni tanishlar bo'lsa, yo'q, agar sharoitdan tushuntirsa, borgan joylarimiz ham bor. Ko'rganlar, mana ko'rganlar. Biz ham tomsuva to'yligiga boramiz, bu ilojisi yo'q. Iloji yo'q. Yaxshi ham qilish kerak. Yo'q, aytmoqchimanki, yaxshi ma'noda so'rayapman. Qanchaga borasizlar shunaqa joylarga? Endi baribir taklif bo'lgan. Bu sizlarning tirikchilik. Har xilda bu, bitta stavka yo'q masalan. Taxminan. Taxminan shu 300-400 dollar. 3-4 millionga. 3-4 million. Bahrom mana qarang, siz ko'pgina vayinchilar bilan birga ishlaysiz-da. Biz bilamiz, anu apandining qizlari va u sizning loyihangizdan bittasi, to'g'rimi? Yo, ular o'zlar chiqishgan, lekin o'sha yangi vayin olishmoqchi bo'lsa, o'tirib ideya qilib, o'shani aytmoqchiman-da. Ya'ni siz ularga haligi adabiy til bilan aytganda adabiy emakdosh deydi-yu. Emakdosh. Shunaqa. To'g'rimi? G'oyalarni birga ishlab chiqasiz. Birga ishlab chiqamiz o'tirgan holda. Birinchi bitta o'sha boshdagi mavzu ko'tariladi. Masalan, qaynona kelin yoki qaynota kuyov i uni to'ldiramiz o'tirib. Hammadan har xil fikr chiqadi. Bu ssenariy bo'yicha yoziladi hammasi, to'g'rimi? Yoziladi. Yo'q, shunaqa ham bo'ladi. Misolchi, mana bunaqa mavzuda boshladik deydi, o'zlari qilib gapiradi. Bir kun bitta qimmatroq klinikadan reklama olingan. Bir hafta ideya topolmadik. Keyin ketdik o'sha yerda o'zimiz ideya qilamiz deb, o'sha yerda o'zida ideya qildik. Promotor juda zo'r ketdi. O'sha borgan joyda ketdi. Borgan joyimizdan undan keyin juda ham ko'p reklamalar chiqdi. Meni bir narsa qiziqtirib qoldi. Zo'rtov telekanalda onlayn 360 ko'rsatuv bor-da. Men kuzatib boraman. Men siz o'sha yerda boshlovchi bo'lib qo'shilganingizdan keyin uni taqdim etish o'zgardi. Ya'ni boshqacha bo'ldi. Ya'ni biror bir voqea bilan bog'lab bo'lyapti. Masalan, bog'ga borilgan yo'q, tog'ga borilgan yoki hayvonot bog'iga borilgan yoki mushuk bilan yoki kuchuk bilan bog'lab bo'lyapti-da. Buni o'zgartirish kimdan chiqdi bu fikr? Online 360 avval o'sha bitta studiyada olinardi, keyin Zelenkada olinardi. Professorimiz bor, Rahmon aka shu fikr bildirdi. Ikkita boshlovchi qilib o'rtasiga sketch qo'yib, vayn qilaylik, qiziqarliroq chiqadi dedi. Harakat qilib ko'rdik, xudoga shukr, reyting yaxshi, hozir prime time'da ketadi. И o'sha viloyat blogerlar bilan yurganda ko'proq mana vayner sifatida emas, shu online 360 ko'rsatuv orqali tanishardi. Mana qarang, sizlarniki asosan ko'ngilochar vaynlaringizda sizlarga kayfiyat ko'taradigan. O'zi vayn qilganda necha daqiqadan oshmasligi kerak, chunki hozir odamlar irimchoq bo'lib qolgan, ya'ni 10 sekundlik narsani ham ko'rgisi kelmaydi-da 10 soniyalardan-da, dvarola o'tkazib yuboradi-da. Asosan 30 sekund, 45 sekund qilaman. Yaxshiroq ketadi, tezroq ko'riladi-da. Ali vaynda ko'proq gapirish kerak emas, asosiy urg'u berish kerak, yuz emotsiyasi i bo'ldi. Kamroq qilsa ko'proq prosmotrga chiqadi, lekin chiqib ketadi. Asosan mimikaga bilan bog'liq. Siz olayotgan vaynlarda asosan aytganingiz o'sha mimika, o'sha harakat bilan bog'liq va eng kerakli joy tanlash qanaqa bo'ladi? Oldi ko'rib kelasiz, mashta olsa bo'lar ekan deb. Yo, o'zi oldindan ko'rgan joylarimni eslab qolaman. Masalan, kim qaytgida mehmondorchilikka borsa yoki syomkaga borsam, shu joyda miyanga saqlab qo'yaman. O'sha
muhitga qarab olaveramiz. Shu yer bor, shu yer bor yoki restoranmi, kimdir uyimi, muhit shu holatga kelib chiqib. Olaman, olaman deb borsangiz masala aytasiz, biror xonadonni ko'rib qolsangiz, chiroyli yoqib qoldi. Aynan siz biror mavzu qilmoqchisiz, o'sha xonadon to'g'ri kelyapti, borganingizda yo'q, qoyaqa ukan bizani uyda olmagin deyishgan? Yo'q, hech qachon. Men shunaqa bilaman, menga hech kim yo'q demaydi. Hech qachon bunaqa holat bo'lmagan. Ha, chunki o'sha xodim kimdir meni hojatdan chiqarsa, men u insonni ikki barobar hojatdan chiqaraman-da. Odamda odamga yaxshiligi tegadi-yu, kimdir yaxshilik so'rsa, men ham yo'q deya olmayman. Tanishlarim juda yaxshi biladi. Mana hozir ekranga, monitorga e'tiboringizni qaratishlarini so'rayman. Bu yigit haqiqatda hojatdan chiqarganman degan o'sha haqida bitta vayn ham bor. Marhamat. Bu vayn o'ylab ko'rilmagan, ssenariy yozilmagan, shu poyezdda ketayotganimiz zerikkanidan kelib chiqqan, kelib chiqqan oddiy vayn. Zerikkandan kelib chiqqan. Mana asosan g'oyalarga nimadir turtki bo'ladi-yu. Ko'proq shu oilaviy muhitda, oilaviy muhit yoki do'stlar atrofida bo'lgan hazillar, gaplashib o'tirgan paytda keladigan hazillarni shu vayn qilib chiqaman. Yaqinda ishlatdim, shu qishloqqa borganda o'rtoqlarim Bahrom, ko'rib turamiz o'rtavida juda ham zo'r ketyapsan, ko'st emassan, ko'rsatlaring zo'r deb maqtadi-da, keyin orqasidan o'z Toshkentda nima ish qilyapsan dedi. Xo'p, dasturimiz davom etar ekan, bizning navbatdagi mehmonimiz Azoda, bloger xonanda Azoda. Keling. Keling Azoda, xush kelibsiz. Va e'tiboringizni monitorga qarashingizdan so'raymiz. Chiroyli lavqamiz bor. Marhamat. Kepsiz. Avvalambor assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Taklif uchun kattakon rahmat. Qaysi biri sizga yo'nalish yaqinroq? Qo'shiq aytishmi, blogerlikmi yoki vaynmi? Qaysi biri sizga yaqinroq? O'zi yoshligimdan san'atda raqsdan boshlaganman. Xonandalik ham begona kasb emas, chunki oilamiz san'atkorlar bo'lgan. Va endi hech men bloger bo'laman deb orzu qilmaganman. Yoshligimdan san'atkor bo'laman deb orzu qilganman. Endi niyatga bog'liq hamma narsa. Blogerlik bu videolar ishlab yurib, men oldim, bilgan insonlar bilishadi. San'atkorlarimizning qo'shiqlariga fonogramma qilib ijro etardim. O'sha orqali xalq tanigan. Ikkinchilik mana shu imkoniyat bo'lgandan keyin harakat qilib ko'rib, qo'shiqni ham yetishdi boshladim. Nima fonogramma qilaman? O'zim ham ayta olaman. Dizmi kekan? Albatta, xudo xolisa. Qarang, Azoda, mana siz yaqinda Maksimum konsertida ishtirok etdingiz. Taklif qanaqa bo'ldi? Taklif bir yil oldin bo'lgan. Mana shu video blogerlik sohasiga kirib kelishimga, er-xotin bo'lib video olishimizga, vayn olishimizga shu komandadagi Oybek aka va Nemat aka sababchi bo'ladilar. O'sha akalar birinchi menga o'zbekchani yaxshi o'rgatib, o'sha o'rgatgan akalar o'sha bo'ladi. Oldingi yili birinchi chiqqanim uchun kamroq rol ijro etgandim. Bu safar kattaroq rol ijro etsam bo'lardi, lekin ayb menda ham bor, chunki bir oy men safarda bo'ldim, chunki kela olmadim. Mana aytapsiz, bir oy safarda bo'ldingiz, qayerlarda bo'ldingiz, nimalarni ko'rdingiz, ne gap olis tomonda, ne mo'jiza jahonda deydi-yu. O'zbekistonning 12 viloyatida safarda bo'ldik. Qoraqalpog'iston Respublikasidan boshlab, mana shu 12 viloyatda har birida kastingda bo'ldik, safarda bo'ldik. Ya'ni katta proyekt bilan. Kastingda xabar bor, Alisher Uzoqov o'tkazdi kastingni. Sizlar nima ish qildinglar u yerda? Faqat bor tomoshabin bo'lib o'tirdinglarmi? Yo'q, sizlar ham fikr bildirib, tanlashda yordam berdinglarmi? Albatta, bizda endi o'tta nimaga 10 ta bloger olib ketilgan, chunki 10 ta bloger o'zini shaxsiy auditoriyasi bor. Bir xillar Twitterdan ko'radi, bir xillar internetdan ko'radi. Bu proyekt to'g'ridan-to'g'ri internet orqali bo'lgani uchun 10 ta blogerdan qurol sifatida foydalanildi. Qurol ham bo'ldinglar. Albatta. Chunki biz manba yetkazib beruvchi bo'lib bordik u yerga. Biz fikrimizni ham bildirdik, ma'lumotlarni tez xalqqa berib ham turdik, joyi kelsa chiqib qo'shiq ham aytdik, nima deydi, bilmaganlarimizni o'rgandik, hattoki shunaqa bo'ldi. Lekin bir narsani ko'rib qoldim, Alisher anaqasida qayergadir borganingizda internet yo'q qolgan ekan, sal qoldi-yu, mazilar qochib skoriy chaqirishga tez yordam. Mani 200 ming ta odam yo'q qopti, 10 ming ta odam yo'q qopti, voy dod, yuraklar changallab. Yo, bu shunchaki vaynmidi? Yo, vayn emas. Shunaqa narsa bo'lib turadi o'zi internetda, Instagramda shu kimdadir obunachi birdan kamayib ketib qolib, kimdirlar voy dod, yuragim deb qolishdi. Yo, o'shani aytmoqmanda, bu atina taqilgan bu rostdan emas. Yarim komanda vasvasaga tushib voy dod deb qoldi. Lekin joyiga tushdi, hammasi yaxshi. Ko'pincha mana o'sha sizlarni ijtimoiy tarmoqda o'sha biror bir narsa qo'ysanglar, tega o'sha izohlar yozishadi-da, 1000 ta, 2000 talar bo'lib ketib qoladi izohlarda.
Hammasiga javob berasizlarmi o'qib? Men javob beraman. Vaqtimiz bo'lsa, misol mana bugun uyimda ma'raka bo'yapti. Uyimda mehmondorchilik, hamma qarindoshlarim kelgan, men yo'q, chunki ertalabdan kechgacha bugun ishimiz, syomkamiz bor. A kechasi bo'sh bo'lganmiz, javob berib chiqamiz. Qo'ldan kelguncha yo'q emas. Qo'ldan kelguncha javob beramiz. Endi bir xil bo'ladi, qop ketishi mumkin. Endi bir xil payt vaqt bo'lmay qolgan uchun javob beramiz, lekin bo'sh bo'lganimizda qo'ldan kelguncha o'tirib javob beramiz. Yana bir savol meni qiziqtiradi. Endi bo'ladi-yu, guruch kurmaysiz bo'lmaydi, negativchilar ham bo'ladi. Hali bir xil yozib qo'ydi, qani negativchilar boshlaydi gapirish deb. Hali alaq qo'yishadi. Unaqalay qanaqa munosabat? O'qishinglar bilan kayfiyat tushib ketadim. Mana insonmiz. Yo, men umuman ahamiyat bermaganman, chunki boshida onam shu sohani boshlayotganimda qiz bolasan, baribir qiz bolaga tosh otiladi deb onam tayyorlagan. Biz o'shani sekin yozib olib o'zimizga olamiz. Ijobiy fikr ham bildiramiz. Men lekin shaxsan o'zim aytaman, umuman ahamiyat bermayman. Umuman qaramayman ham, turaveradi. O'chirmayman ham, turaveradi. Demak, keyingi bizni mehmonimiz sizlarni guruhingizdan, sizlarni do'stingizlar, qadrdonlar Samir, marhamat, keling. Samir. Marhamat. Mana. Assalomu Samir. Samir haqida ham rolikimiz bor, tomosha qilamiz va suhbatni boshlaymiz hozir. Marhamat. Menga qaralaring, men bugundan keyin sizlarga kuratorlik qilaman. Tushundilaringmi? Tanishib olishimiz kerak. San tur. Nima kelib tushib qolganmisanga? Qaysilardan? Qashqadaryo. Qarshi Chiroqchi. Chiroqchi. Ismin kim? Qo'zibon. Namangandan Xosiyat. Xorazmdan Hirka. Buxorodan Feruz. Ustoz, mana dim yaxshi shokoladni oyim berib yubordilar sizga. Menga qara Qo'zivoy. Kecha nima kelmading? Birinchidan ismim Qo'zivoy emas, Samir Chiroqchi. Menga qara, meni sochini yig'ishtirmadingsan. Nima menga baqir urasiz? Paketi nima kelmading? Ustoz darrov sizdan chiqdimi? Birga kecha matematika o'qituvchimizni qizlarni uzatishga osh bo'ldi. Yorib o'tir oshingiz. Laganni yib tugatdingiz-u, men hech ulgurmadim-u. Samir, xush kelibsiz. Bu bilan talabalarni 1-chi kursdan 4-chi kursgacha bo'lgan jarayonni, hayotini ko'rsatib berdingiz. Ko'rsatib berdim, ha. Ali, 1-chi kursga kelganda jimgina yurishadi. To'rtinchi kursga yaqinlashganda o'sha duxo oshadi deyishadi. Duxo oshadi. Domlar ham hammasi tanishib bo'lib qoladi-da keyin o'qituvchilar. Hozir ham shunaqa. Hozir kursdan shunaqa o'qiyveradi. 3-chi kursda o'qiyman. Qayerda? Jurnalistika universitetida. Oxirgi o'qigan kitobingizni aytib beringlar. Malchik v polosatoy pijami. O'zbekchasida nima bo'ladi bilmayman, lekin o'shani o'qigan. Yo, men rost aytaman, kamdan kam kitob o'qiyman, lekin singlim haftasiga har doim bittadan kitob tugatadi, men singlim. Endi oilada har xilda bitta farzandga bitta ondan bersa, bitta farzandga bitta ondan beradi. Bitta ota-onada har xil bola tug'iladi deydi-ku, to'ppa-to'g'ri. Yo, bu fikrga qo'shilaman. Qarang, singlingiz haftada bitta kitob o'qir ekanlar-da, gapirib bersalar sen xos Bahromga aytganimda undan ham biror narsalarni olib ishlatasiz. Albatta, albatta. Har doim aytadi, "Sen men bu yerda shoshilib gapirding, kitobda yozilishicha etishi bo'yicha" deb aytadi. Tushuntiradi. Oyim ham tushuntiradi, singlim ham tushuntiradi. Tushunarli. Samir, bu institutga kirishingizga kimdir sababchi bo'ldimi, kimdir turtki bo'ldimi, kimdir maslahat berdimi? Yo'q, o'zi aslida Moskvada o'qimoqchi edim, VGIK, ya'ni o'zi aktyorlikni bitirganman. Aktyorskiy yo'nalishda o'qimoqchi bo'lgandim, lekin o'sha karantin sababli keta olmadim, uydagilarim qo'yishmadi va meni sohamga qaysi universitet yaqinroq deb bildim. Izlaganimda o'sha jurnalistika universiteti chiqqanda o'shga kirsammikan, ano nutqimni to'g'irlab berishadi, ano dunyo qarashim boshqacha bo'ladi deb, baribir kitob o'qib, aniq jurnalistlar boshqacha bo'lishadi-ku. Hozir bizda xabaringiz bor, menimcha sizlar ijtimoiy tarmoqlarga juda ham yaxshi kuzatib borasizlar. VGIK'ga bu yerda bo'lim ochildi, filial ochildi, to'g'rimi? Bir harakat qilib ko'rmaysizmi? Yo, bo'ldi menda. Yo, bo'ldi. Boshqa o'qigim kelmayapti deydi. Boshqa nega? O'qish zerikarlimi? Yo'q, planlar boshqa. Demak, bu hozir siz qilayotgan o'sha vayinlaringiz vaqtinchalik, boshqa ish qilasiz. O'zi aslida boshqa ish qilmoqchiman. Agar sir bo'lmasa ayting. Hozircha sir bo'lsin, keyin aytaman. Bo'ldi, hozircha sir. Internetda bilib olasizlar deydi. Bizni keyingi mehmonimiz xonanda Jahongir. Jahongir,
xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Jahongir, qo'shiqlaringiz asosan qaysi xonandalarga yozasiz? Bizda o'zimizning ovoz yozish studiyamiz bor. Ko'pchilik san'atkorlarga, mashhur estrada yulduzlariga yozganmiz o'zbek. Asosan siz haligi suyegini yasab berasiz, g'oyani berasiz. Sheri bilan bastalab. Yo'nalishi. Sher bersa bastalab yo'lga yo'l solib beraman. Qarang, studiyada yozar ekansiz, hech taklif qilishadimizki, mana bunaqa bizani ham Vayinda rol o'yna ber deb. Men qiziqmayman, to'g'risi esa. Taklif bo'ladi. Bora ekan, bitta qiziqmaydi yo odam. Jamoa bo'ldinglar, zakaz keldi. Pulni bir xil bo'lasizlarmi yo misol uchun, bo't, qanaqa bo'lasizlar? Mana hozir soat kechki payt 10 da katta reklamamiz bor. Mana shu hamma jamoaviy bo'lib, nimaga bizda 8-7 kishi jamoa? Chunki mana bu inson reklama olsa, men qo'shiq aytadigan bo'lsam, qo'shiqni bastalaydigan kim bor? Bizda Jahon bor. Aktyorga tushadigan chiroyli bola kim bor? Samir bor. Aktrisa kim bor? Durdona Qurbonova, Zarina Yo'ldosheva bor. Kim ommaga olib chiqib beradi? Men olib chiqib beraman. Kim Instagram qo'yadi? Bu shunaqa narsa yig'ilgan. Menga bitta narsa qiziq. Gonorar bo'lsa 1 minut. Gonorar bo'lsa etiladi, rejissor alohida gonorar oladi. Instagramga qo'yish uchun alohida gonorar to'laydi. O'zimiz berishim uchun alohida, ya'ni hammamizga pul bo'linadi. Mana Azoda Instagramda aytasiz 2 milliondan oshiq obunachim bor deyapsiz-ku. Endi hozirgi kunda biz bilamiz, bu sir emas, o'sha ijtimoiy tarmoqda qanchalik o'sha obunachi ko'p bo'lsa, iltimos qilsa, uni pulga qo'yishadi. Nechta pulga qo'yib berasiz bitta postda yoki anaqani? Faqat 2 ta nonga demi, iltimos. Ya, endi 2 ta nonga degani boshqacha ma'noda, demi? Ha, 2 ta non degani 2000 dollar degani. Shunaqa. 2 ta non. Ya, endi har xil. Endi u summani aytmasam yaxshi deb o'ylayman. Chunki mana taxminan 700 mumkin. Ya, taxminan aytsam hozir aytadi. Qo'rqitcha demoqchisiz. Gap qo'rqishda emas, darvoza hisoblashib boshlashadi. Mana bunaqa narsa bor-da bizda, bir xillarda bor. Biz aytaylik 2000 yoki 3000 dollar desa, voy, shunda o'tirib 3000 olar ekanda dedi. Lekin biz o'sha 3000, 2000 olguncha biz ham qancha mehnat qilganmiz, qancha gap eshitganmiz, so'kish eshitganmiz. Qarang, sizlarga qaysi bir qulayroq, u tayyor o'zining rolikini olib kelsami yoki o'zingiz olganingizmi? Ya'ni uni olib kelgan rolik misol sizlarga yoqmasligi mumkin, lekin pulini to'latdik deb qo'yib berasizlarmi? Agar o'zi kelsa, masalan, tayyor olib kelsa, bizga osonroq. Agar tayyor bo'lmasa, bizga yaxshiroq. Pulli bo'lamiz biz komanda bilan. Xo'p, qarang, har bir narsadan hikmat qidirish kerak-da. Uni roliki, misol uchun roliki sizni o'sha ijtimoiy tarmoqdagi sahifangizni obro'sini tushirib yuboradigan darajada, deja unaqa zo'r emas-da. Undan ko'ra o'zimiz olib beramiz. Taklif beramiz. Pulini beratib qo'yasizlar buni. Taklif beramiz. Masalan, u to'g'ri kelmasa, lucha bizga gapirib berib qo'yaylik. Tushuntirib. Videoda ko'ra gapirib qo'yaylik. Video yaxshi chiqmagan, tushunarsiz bo'lgan. Buni podpischiklar bunga o'rgangan gapirishiga. Tushuntirib beradi. Masalan, vitamin bo'lsa yoki nimadir bo'lsa, men ichdim, bunga foydali bo'ldi. Ichib ko'radi bu vitamin bersa kimdir. Yo'q, u oldimiz tashib o'tdi. Bizaga berilgan reklamani biza nima deydi, o'rtaga tashlanib tahlil qilinadi. Xo'sh, meni auditoriyamga to'g'ri kelarmikin, men oldin olib chiqqan kontentimga to'g'ri kelarmikin degan narsa bo'ladi. Biza o'tta to'g'ri kelmasa, mayli qancha pul berishdan qat'iy nazar, biz uni qaytaramiz. Agar bizani yo'nalishimizga, kontentimizga to'g'ri kelmasa, agar to'g'ri kelsa-yu, lekin xatoliklari bor bo'lsa, biz o'zimiz boshqatdan suratga olib berib, uni joylashtiramiz. Uni o'zi boshqa masala, u ishda kelishib. U boshqa ertak. U boshqa. Xo'p, bizda navbatdagi mehmonimiz Durdona Qurbonova aktrisa, bloger, taklif etamiz. Keling, Durdona xon. Xush kelibsiz. Durdona xonning videolari bor. Va alaykum assalom. Ekranga, monitorga e'tiborlar qaratinglar, marhamat. Yaxshi boshlanuvdi. Xush kelibsiz Durdona xon. Avvalambor assalomu alaykum. Sizlarni ko'rganimizdan xursandmiz. Bu rolikda nima demoqchi edingiz? Men yaqinda Xivada tarixiy filmda suratga tushdim. Aynan birinchi obraz o'sha nechinchidir asrni kiyimlari, obrazi, ya'ni o'sha mayda, uzun jamali soch o'ralgan kiyimlar ham shunaqa.
o'sha asrdan hozirgi zamonga o'tish berib o'tinib qo'yganman. Mashinasi. Durdonaxon, qarang, bu yerda bir narsa kuzatdi, o'sha tandir oldi o'tirdingiz. Bir savol qiziqtirib qoldi men. Hech sigir sog'ganmisiz? Sigirmi yo'q. Non yopganmisiz? Non yopganman. Tandirga non yopganmisiz? Tandirda. Chunki tandir chetda o'tirishingizdan ma'lum, tandirga yopganmisiz. Somsa ham yopganman, tandirda non ham yopganman, o'choqda osh ham qilganman. Mana aytdingiz, o'sha jamoada o'sha aktyorimiz bor, aktrisamiz bor, Durdonaga beramiz o'sha rollarni deyapsiz. Durdona, hech sizga taklif qilingan rol, obraz yoqmaganmi? O'ynamayman buninglarni deganmisiz? Jamoamizdagi har bitta insonni o'rni bor. Bizdagi ular o'rta emas, kak oilamizdek, ikkinchi oilamiz va biz ularni nomiga chiqqaniga ortiqcha muammo bo'lmasligi uchun o'zidan kelib chiqib, o'ziga yoqadigan shu narsani senga bersa, nima deysan? O'zing o'ynab bera olasanmi? O'zingga noto'g'ri emasmi deb oldin so'rab, keyin maslahatlashib qilamiz. Qarang, sizlar bitta oilasizlar-da, aytyapsiz, bitta oila, lekin ham ular aloqada ijtimoiy tarmoqda o'zingizlarni sahifalar bor. De, qaysi birini ijod qilish sizlarga qiziqroq? Biz har birimiz bekorga yig'ilmaganmiz. Biz har xilmiz. Hammamizning o'zimizning dunyoyimiz bor, hammamizning o'zimizga yarasha muxlisimiz bor, yo'nalishimiz ham o'ziga yarasha boshqacha. Savol mumkinmi? Hamma o'zining profilda alohida ijod qiladi. O'shani aytayapman-da. Profiliga ijod qilib beramiz, bularni yo'nalishga to'g'ri qilib. Turdonan profiliga ijod qilib beramiz, bir-birlarga yordam berib. Albatta. Maylimi savol? Men kuzatib turibman-da chekkadan, blogerlarni bilaman, asosan shu reklamaga chiqsam, ko'proq pul topsam degan maqsadi bor, lekin shunaqa og'zingizni to'ldirib, masalan, san'at deyapsizlar, qo'shiq deyapsizlar, rol ijro etish deyapsizlar, lekin haqiqiy san'at yo'liga kirgan inson qanaqadir mukofotlarni orzu qiladi-da, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, xalq artisti yoki bir aynan professional ustozlarni tanlashadi-da. Mana hozirgi videorolikingizda chiroyli bir mazmun bersiz bo'lardi, lekin chiroyli keldi-da milliy uslubda. Va aytgan bu videoshimiz ham yaxshi, juda yaxshi ta'rif berdilar. Yaxshi bo'lmadi oxiri deb-da. O'shanaqa balki sizlar ustoz bo'lsangiz, vaqt mo'jizasidan olmasdingiz. Mazmun bersa bo'lardi. Shuncha vaqt sarflanyapti, montaj qilinyapti. Mazmun berish uchun sizlar professional ustoz tanlasanglar, o'sha orzuingizga yetishinglar mumkin. Menga qiziq. Bu videoda Instagramda qo'yiladigan video uchun birinchidan ustoz kerak emas. Nega? Uni ham tomoshabin ko'radi-ku, faqat tomoshabin auditoriyasi yosh chegaralangan. Masalan, kirsangiz statistikada yosh bo'ladi. Ikkinchidan, tomoshabinni xizmat ko'rsatgan artist mukofot necha yoshdan beriladi? Siz tomoshabinni saviyasini yo yuqoriga olib chiqishingiz mumkin, yo pastga gapingiz bo'ldim. Mana kommentariyamizda videolar qilsak, nimadirlar qilsak, voy bashiring qursin, voy mamnaqa qilsan, mamnaqa qilsang bo'lmasmi deyishadi-da, direkt kirsak, biz sizni muxlisimiz, sevamiz. Yaqinda ham voy bu qiz bu ketishi bo'lsa turmushga chiqmaydi deb o'zi kelib, 96 yil jiyanim bor, o'shanga bitta uchrashuvga chiqsangiz deb kelib turishibdi. Tok shoudamiz, gapingizni olamiz. Tok shouda o'tiribmiz, Zarina ham bor. Zarina mamlo o'tiribdi, Durdona sahnada. Yonimizda o'tirgan ayollar Durdonani yoqtirishmasdan salbiy fikrlar bildirishyapti-da. Biz sahnaga chiqqanimizdan keyin Durdona yoki o'tirgandan keyin yoniga kelib, telefoningizni bering. Kelib qilmoqchiman, nomeringizni bering. Bu, menimcha bu 200 lamachilik. Yo'q, mayli, hammalarga omad tilayman. Avvalambor uzr, gapingiz yana bo'lyapman. Men 7 yil o'qiganman, 4 yil institutda o'qiganman, 3 yil madaniyat kollejida o'qiganman. Biz mukofotlarni orzu qilmaymiz, biz o'shanga maqsad qo'yib erishamiz. Keyin birinchidan O'zbekistonda gapirsam, mayli, madaniyat haqida gapirasiz, o'zingiz gapim bo'lib yotibsiz. Madaniyatli inson avvalambor birovni eshitishi kerak. Savol berdingizmi, javobini kutgan oldim mana. Jamoani yana bir a'zosini taklif qilishdan aytmoqchiman. O'tkir Hoshimovga agar kitoblarni o'qigan bo'lsanglar, bir zo'r gaplar bor. Haqiqat hammomda kalit osmonda degan. Insonning hayoti nima? U ikki eshik orasidagi yo'l. Kimdir bu eshikdan kirib, eshikdan chiqib ketadi, lekin o'sha ikki eshik orasidagi yo'l umr deyiladi, kimdir umr degan binoga g'isht oladi, kimdir g'isht qo'yadi deyishadi. Navbatdagi mehmonimiz aktrisa hamda model Zarina, marhamat, keling. Xush kelibsiz, Zarinaxon. Assalomu alaykum. Bu jamoaga qanaqa qilib qo'shilib qoldingiz? Kim taklif qildi deydi-yu? Kim taklif? Durdon desam, Bahrom aka xafa bo'ladilar. Bahrom aka desam, hozir bu qizning komandaga qo'shilishi 1 yil oldin Zo'rta telekanalda Hudud degan ko'rsatuv bo'lardi. Shu joyga hamma chiroyli aktrislar yiqqanman. Hudud 998. 98. 98.
O'shdan keyin ovqatlanishga borganmiz. Ertasi kuni har kuni ko'rishadigan bo'lib komanda bo'lgan. Men bularni eshitib, qarab, fikr qilib o'tiribman-da. Mana hozir yoshim 60 dan oshgan deb, zana paytuzda bunaqa narsalar bo'lmagan. Nima ish qilib xalqqa xursand qilasizlar? Bu birinchi savolim. To'xtab turing. Ikkinchi savolim. Bilmayman, blogger degan so'z nima degan? Foydasi tegmaydi dedi. Yaqinda bitta tanishimi farzand yo'qolib qoldi ko'chada. Men 10 ta blogerga istori qo'ydirdim. Shu yo'qolib qolgan bola haqida 1 soat ichida shu bola topildi. Ichki ishlardan olib topishdi. 1 soatda ichki ishlar topib bera olmaydi menimcha. Mana foydasi oddiy misol. Yo, endi biz rahmat, bu yaxshi ishingizni men qo'llab-quvvatlayman. Yo, foydasi tegan degan gapingiz uchun-da. I, masalan kimdir kasal bo'ladi, og'ir, 40,000, 30,000 dollar pul kerak bo'lsa, mana ko'pchilik biladi. Shuni biz istoriya qo'yib bersak, juda katta summa yig'iladi. Bu ham bitta masalan, menimcha savobda. Biz ham misol, men ham o'zim qiyinchilik bilan katta bo'lgan insonman-da. Internet orqali nimaga men kulguli videolar ko'targanman? Chunki o'zi siqilib o'tirgan inson yana siqilgan narsani ko'zi battar siqiladi. Mana shu narsadan chiqib ketish uchun ham men kulguli videolar qilib ko'tarilganman va men boshidan hozirgacha milliy narsa qilganman. Men o'zi asli Qozog'iston fuqarosiman. Qozog'istondan kelganman, yaqinda kelganman, lekin o'zbek millikni yaxshi ko'rib kelganman. Boshidan duppa tikdim bormi, atlas bormi, adras bormi, hamma narsa qilib ko'rdim. Sochlarimni mayda qilib o'rdim ham, qo'ydim ham, hamma narsa qildim, lekin hamma narsa qildim. Durdona miyig'ida kulib qo'yaptilar. Hamma narsa qildim, chunki men o'z millatim boshqa. O'zbek emasman, lekin boshqa davlat fuqarosiman, lekin yaxshi ko'rganimcha harakat qilganimcha qildim. Nima foydasi tegadi? Bizdan juda ko'p foydamiz tegadi. Kezi kelsa har doim chaqirishadi. Chutga borib beringlar tadbirga, shu bolalar seni yaxshi ko'ryapti. Bolalar uyiga borib kelinglar. San'atkorlar kelmayapti, chaqirib beringlar deydi. Bilmadim endi sizlar nima foydalar deydigan. Men bu xato demoqchimanki, Ozoda xon, men demoqchimanki, bizani paytimizda bu telefon blogger bunaqa narsalar bo'lmagan-da. Assalomu alaykum. Avvalo uzr gapingizni bo'ldim. Bu yoqda faqat sizni to'g'ri qabul qilishingiz kerak. Mana biz davrimizda bo'lmagan dedingiz. Ujub hozir bor-da. Hozir bor. Buni tan olaylik. Mana bu hozir bo'lib qolmadi bu. Bu oldindan bor. Yo, bir narsani tushuningsiz. Hozir borligini buni inkor qilmayapti-da. Blogger nimaligini menga tushuntirib beringlar, do'stlar. To'g'ri, sen nima ish qilding? Mana qish qilmagin deyotganlari yo'q. Faqatgina masalan, jurnalist bu mashtaqa mashtaqa. Masalan, xonanda bu ashula aytadi. Blogger degani blogger nima degani? Vaqt ichida ma'lumot yetkazib berish degani. Ya'ni 1 minut ichida. Shuni so'rayaptilar. Sen boshqa ko'chaga ketasiz. Yo'q, yo'q, hozir shu darajaga kelganchu sekin qaytmoqchi edi orqaga. Mana endi zamon zayli bilan degan narsa bordi oldinda. Mana biz bilamizda bolalar guruhi chiqqanda hamma yaxshi ko'rmagan u. Sizlarni paytda o'sha paytda yosh bo'lganmiz, yaxshi ko'rganmiz. To'g'ri, siz yosh bo'lganingiz uchun. Yosh bo'lganingiz. Hozir to'g'ri yoshim katta bo'lib. Iltimos, eshitdik. Rahmat. Mana siz yosh bo'lgan shu yaxshi ko'rgansiz. Sizdan kattalar yaxshi ko'rmagan. O'zim guvohi bo'lganman, to'g'rimi? Umman chiqqanda siz yaxshi ko'rdingizmi? Yo'q. Yo'q, yaxshi yaxshi ko'rgansiz. Yoshlar yaxshi ko'rdi. Bizdachi yoshi katta bo'lib qaragandaki ardoqlashadi. Yosh bo'lib ijod qilayotganda, bachkani nima qilyapti, deyishadi. Yaxshi hammasi. O'sha katta bo'lgandan keyin, mana mamlakatdan o'rganmaysanmi? Buni yosh paytida mamlakatda ijod qilgan deyishadi. Hammani davri bor. Endi yoshlik keladi, o'sha paytda kimdir chiqadi. Bu narsani to'g'ri qabul qilish kerak. Hozir bular yomon gap gapirishmayapti. O'zim ham Instagramda ozgina bo'lsa ham faoliyat yuritganim uchun ham sizlarga tushuntirib o'taman. Mana shu blogerlar yoki Vine olib turib ham ishoning, misol qo'li ochiqlik deganda misolchi faqat boylar nazarda tutiladi-yu, shunaqa boy insonlar bor, qo'shnisi gibda nom bermaydi deganda. Lekin misolchi o'ylab qaraydigan bo'lsangiz, hozir boshqa ko'chaga kirib ketib qoldi. Iltimos. Yo'q, yo'q, yo'q. Men chepazachi Muzaffarjon. Bir daqiqa, baynimi? Iltimos, fikrimni tugatib oling. Lekin bu yerda o'tirganlar, bular hammasi otasidan qolgan meros yoki nimadir yo'q bo'lsa ham, o'sha Instagramdagi akkauntidagi podpischiklar orqali ishonasizmi, masjid qayerindir qurgan odamlar bor hozir bu yerda. Misol uchun, bu degani buyoqni ham qilib qo'ydimu deb faxrlanish kerak degani emas. Yo'q, men demoq, siz meni tushunmadingiz shekilli. Yo'q, tushundim. Yo'q, yo'q. Siz bormagan joyiga kelgan. Men qo'lidan kelmayapti. Qo'lidan kelmayapti. Qilgan ishni so'ramayaptilar bular. Mana javobni berib bo'ldilar. Bloger nima degani? Lekin foydaliroq narsa qilinglar deganiga foydali degani uchun bular to'g'ri gapiryapti. Yo'q, endichi mana qarang-da, har kimni ham qo'lidan kelmaydi, durdona. To'g'rimi, menga qo'shilasizlarmi gapimga? Qo'shilasiz. Masalan, yoshlar mana yurib
bo'libdi bekorchilikda. Har kim ham qo'ldan kelmaydi demoqchiman. Omadlarni bersin. Men qarshiligim yo'q. Hamma shart-sharoit yoshlarga eshu ochu. Baraka topinglar. Yaxshi ishinglar yomon emas. Lekin men tushunmayman shu narsani. O'shuning uchun savol berdim. Endi sizning gapingiz ham to'g'riligini men hozir misol qilib keltiraman, Bahrom. Mana o'zimiz ana Instagramda o'tirib ko'pincha ensamiz qotadi. Chunki bloger deganda boshqa ish qilib turib, ikkita kichkina vayn chop qo'yib, men blogerman deb yurganlar ham bor-da. Ular shunaqa mayda-chuyda qilayotgan ishidan, orqasidagi tarixidan professional blogerlarni nomiga dog' tushirib qo'yibdi. Bu Instagramga vayn yoki deb prikol, hazil, bachkini video oldi degani ham blogerlik emas. Oldin blogerlarni saralab olish kerak, ajratib olish kerak. Mana mana haqiqiy bloger, bu prosta qiziquvchi odam. Hozir kim qo'lda telefon bo'lsa, darhol bloger bo'lib qoladi. Ha, hamma bloger bo'lib qoladi. De, keyin mana kim bo'sh bo'lib qolsa aktrisalik qilyapti, u ham aktrisa bo'lib qolyapti. Kim bo'sh bo'lib qolsa ashula aytyapti, u ham xonanda bo'lib qolyapti. Birinchi o'rinda o'zimiz tepada turgan odamlar saralab olishimiz kerak. Pulga ham kimdir men klipga chiqmoqchiman desa, olish kerak emas. Mana aktrisaman, men 7 yil o'qiganman, lekin meni gonorarimni to'lamaydi-da, anti 200 ming so'mga tekin aktrisani olib chiqishadi. Meni pulimni to'lamaydi, chunki men shuncha yil mehnat qilganman, shu sohada non topaman deb o'qiganman, ishlaganman. Endi men ota-onamni boqishim kerak. Rahmatga men chiqadigan zamonda emasman. Meni gonorarimni ko'tara olmaydi, anta tekinga olib chiqadi aktrisani. Nima qilishimiz kerak? Chunki o'sha aktrisa pulam bergan bo'ladi, konfet bo'ladi. Pulam bergan bo'ladi. O'zim nechta marta bunaqa narsa bo'lgan, tasdiqlangan joyimizda atmen bo'lib ketgan joylari ko'p bo'ladi-yu. Bu bor narsa. Ha, biz davom etamiz. Durdonaxon, sizni obunachilaringizni taxminan endi bilasiz-ku, yoshi nechidan necha yoshdan necha yoshgacha? Mani obunachilarim 18 yoshdan 50-60 gacha. Ko'proq menda 35 yoshlilar, 30 yoshlilar, 45 yoshlilar ham bor, 25 yoshlilar ham bor. Menda unaqa kichkina bolachalar emas. Xudoga shukr, yoshi katta-katta aqlini tanigan insonlar. Sizdachi? Menda statistikam har doim ko'raman, yoshi kichkinalar kam, asosan yoshi kattalar. 18 boshlanadi, shu 30-35, 40-50 yoshgacha katta auditoriya menda. Bahrom, sizdachi? Menda 24 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan auditoriya, 60% ayollar. Qizlarda erkaklar ko'p. Menda o'sha murskoy kiyimlarga reklama chiqqanda oldindan aytaman, menda ayollar auditoriyasi bor, shuncha effekt bo'lmasligi mumkin. Tushunarli. Sizdachi? Menda ko'pincha kichkina qizlar. 99% auditoriyam faqat qizlar bo'lib yotibdi. Erkaklar. Yosh necha yoshdan? 13 yoshdan 35 yoshgacha ko'pincha. Endi kichkinalar ko'pincha aytaman. Qizlar. Kompozitorimiz. Menda hali unaqa auditoriya yo'q. Men umuman boshqa ko'chada yuraman. Menga o'sha musiqa bo'lsa bo'ldi. Zarinamiz ham Instagramda 100 mingtadan oshig'i, 200 mingta bo'ldimi? 100 mingtadan oshiq obunachisi bor. Kamtalikni qarang. Mana Zarinaxon. Hayajonlayman. Menda 18 yoshdan menimcha 45-50 yoshgacha bo'lsa kerak, chunki seriallarda ko'p kelin rolini o'ynagan, chunki kelinlar ko'p menda. Kelinlar. Qizlar ko'p keyin. Men ko'p kiyimlarni reklama qilaman-da, modelman-da, o'shaning uchun qizlar fason olish uchun qiziqib ko'proq menimcha qizlar menda, bolalar emas deb o'ylayman. Agar mumkin bo'lsa, o'qituvchiman. Yashnobod tuman 339-chi maktabdan o'quvchilarim kelgan. Lekin hammasi tanisharkan, sizlarni rosa yaxshi ko'risharkan, xursand bo'lib ketishdi. Rahmat. Demak, shu nimaga e'tiborga sazovor insonlar ekansiz. Xursandman. Va yaxshi gapiradigan insonlar ham boringlarga shukr. Mana men sizlardan bir narsani so'ramoqchi edim. Mana sizlar guruhsizlar. Ali Karvonboshi Mustafa degan rahbaringlar, Bahrom. Bevalar Bahrom. O'zi ham endi bildi rahbarligini. Hozir yo'q. Bahrom, aytmoqchimanki, baribir inson bir yil o'tgandan keyin, masalan, o'sha ayniqsa dekabr oxiriga kelgandan keyin sarhisob qiladi, bu yil nima qildim, nimani qotirdim, nimani epladim, nimani eplamadim, nima qolib ketdi, nimani qilishim kerak edi va keyingi yilga reja qiladi. Biron bir narsani hozirdan reja qilib qo'ydinglarmi? Keyingi yilga baribir bo'ladi-yu, maqsad qo'yiladi-yu oldinga. Bu yil Durdona Qurbonova tarixiy kinoda serialda tushdi, kinoda tushdi. Ozoda yilning eng yaxshi qo'shiq nominatsiyasiga qo'yildi. Zari. Zari juda ham chiroyli qiz.
Zari. Şu da bitti bayan buldu. Benim anam yalnız başlayana. 3 yıl kariye davet işleyenler. 3 yıl kurmayanımız. 2019 yıl başlayan bozan blogerlik ne? Ben şu 2019 yıl başlayıp 2020 yıl ahırda olmadım gelin. Ben şu 2 yıl içinde ben üyeli buldum. Üye aldım. Selim'i Ali malumatlı kıp katta okuştu bitirgizdim. Ülkemi kolej kap kırdım. Uzun okuşu bitirdim. Hala Ali malumatlı bulmasam. Şarayet kıldım. Ailemi hamımız bitti. Joyga jamladım. Ben şu bitti blogerlik bana hayatımı 2 yıl içinde tubdan uzgartır vardı. 2 yıl oldum ana şu payette ben bitti dükkanda meyve satıp oturgan otlu kız bulgen ben. 1 yıl 2 yıl içinde hayatım tubdan uzgar kedi. Şu için blogerlik ne maddi kendime yoma cahkan çıkıp getirdi. Blogerlikte orkası ben kestim bilemem. Hoh tanı olsun, hoh tanı olsun, kaka basın otge varsın. Blogerlik bu man için kest. Çünkü ben ailemi uzun açıqa gelmemde ailemi ben şu kest borkali bakkam ben. En kızığı ben keçi defter çatı aldım. Blacknot çatı aldım. 2023'te biraz koydum. Bütün kanıqı maksat bulsa, nime niyetlerim bulsa, hemen yazıp çıkıyor. Absamat Eke, Domla. Bir çıralı kulasa kıversiyiz. Ben de kursamdan böyle görüp. Bana bir ustazım bulardı Muzaffer Bey. Bir söz daha da tekrarlayıverdi de. Bolam yadında bulsun. Eğer Allah nazar kımasa, eşek bazarda dallalan bulalmaysan derdi de. Allah nazar kıyana bu balların. Ben tenkit kımak çıkmasım ben. Çünkü ben bana imam deb ko'pchilik tushunishadi, men islomshunos olimman. Men tadqiqot olib boradigan, ilmiy ish qiladigan olim sifatida yaqinman, internetga yaqinman, kompyuter bilan ishlayman, internetga kirib ma'lumotlar o'zimcha qiziqib, nima bo'lyapti, yoshlar nimaga qiziqyapti degan narsalarga albatta men ham qiziqib turaman. Albatta har birta qilayotgan ishlaringiz mana sizlarni o'sha a'zolaringiz bo'lgan insonlarga manfaat berishini ko'zlab harakat qilasizlar. Ertaga o'shalar bir yaxshilikka erishsa, o'shalar ozginagina bir xursand bo'lib qo'ysa ham, bu sizlarga o'sha yoziladigan ajr. Shuning uchun men o'ylaymanki, mana endigi mana yangi yildan boshlanadigan faoliyatlaringizda yanada o'sha manfaatliroq, o'sha ozgina bo'lsa ham mana o'sha ilm darajasida bir narsalarni berib xalqimizga yana shu o'zlaringizda kichkinagina bir sohalaringiz orqali kichkinada bo'lmaydi qarang 2 yilda ichida o'y oldim mana mashina olish niyatim bor deyaptilar saxovatni ko'paytiraylik lekin biron bir mamlakatda kitob o'qigan odamga muhtaram yurt boshisi mashin inom qilmaydi kitob o'qisam uyqum keladi demaylik bu yoshlar sizlarni ko'radi-da yaxshi ko'radi shuning uchun yoshlarga bir pozitiv motivatsiya beraylik, kitobga qiziqish, o'zlaridan bir harakat qilib ko'ringlar, kitob zo'r narsa. Shuning uchun men bularni kelajak ishlariga omad tilab qolaman, duo qilib qolaman bularni. Rahmat, rahmat. Azizlar, yurakdan gapiramiz ko'rsatuvning navbatdagi soni edi. Hamma yerda bor, har sohada, har ishda bor, hammasi ham yomon bo'lavermaydi. Bularni qilayotgan ishlaridan, bularni ko'rsatayotgan ajoyib o'sha vaynlardan o'zingiz xulosa qilasiz degan umiddamiz. Zero har bir ishdan faqat hikmat qidirish kerak. Yurakdan gapiramiz ko'rsatuvning navbatdagi soni edi. Nasib etsa, kelasi safar ham albatta yurakdan gapiramiz. Vaqtingizga rozi bo'linglar. Salomat bo'ling.